Akalar, shu uchastka tekinga desam, ishonasizlarmi? Вообще gap bo'lishi mumkin. Aka, shunda ayni shu lokatsiyada 1 sotix yeri narxi 7000 plyusda, to'g'rimi? Bu uchastkamizni yer narxida berib yuborishyapti. Tayyor uylari shunda tekinga bo'lib ketyapti, akalar. Bo'stonliq tumanida joylashgan, shundoqqina Toshkent Chorvoq betonkaga 400 metr atrofida joylashgan bot. Umumiy hisobda 11,5 sotix yer maydoniga joylashgan tayyor uch xona plyus oshxonali uchastka срочно sotiladi. Oltilim fasadini ko'ryapsizlarmi? 19,5 metr oltilim fasadi, ichkariga 59 plyus kiryapmiz. To'g'ri, to'rtburchak yer maydoniga joylashgan. O'rtada asosiy binoni ko'radigan bo'lsak, remontlari o'rtacha holatda, kelib bemalol yashasanglar bo'ladi. Gaz, svet, suv umuman muammosiz. Bo'stonliq tumanida katta Toshkent Chorvoq betonkaga, ko'ryapsizlarmi, 400 metr atrofida tushib kelyapmiz. Ayni shu lokatsiyada 1 sotix yeri narxi 7000, 8000 atrofida. 1 sotixini 6500 dollardan qo'yyapmiz. Albatta, naqd pul bilan kelsanglar, kelishiladigan joylari bor. Pastda egalari nomerini qoldiramiz, bemalol savdolashib olsanglar bo'ladi.